Biz navbatdagi katta aksiyamizni boshladik. Ushbu aksiyamiz yaqinlaringiz hamda oila a'zolaringizni xursand qilishni ayni vaqti. Musofir farzandingizdan otajon, onajon, jannatim, onam hamda Ka'batulloh maketidagi ushbu sovg'alarimizni o'z yaqinlaringiz uchun buyurtma bering. Ularni xursand qilish bilan bir qatorda Qur'oni Karim o'qitib, savoblariga ham sherik bo'ling. Ushbu navbatlarimiz ichida Qur'oni Karim, tasbehi, zamzam suvi, mushkambar, yumshoqqina bo'lgan joy namozlari hamda bir qancha qo'shimcha mahsulotlari mavjud. Asosiysi, bu go'zal sovg'alarimizni O'zbekiston hamda Rossiya bo'ylab yetkazib berish xizmatlarimiz mavjud. Quyidagi nomerlarga Telegram, WhatsApp orqali murojaat qiling. Inshaalloh sizni uyingizgacha yetkazib beramiz. Shuning uchun aytamiz, bolangiz uyatchangmi, jur'atsizmi, qo'rqoqmi, injiqmi, qaysarmi? Bu faqat sizni qilgan mehnatingizning samarasi. Bugun inshaalloh ikkinchi ko'rinish haqida, qo'rqoqlik haqida, qo'rquv haqida suhbat qilgan bo'lamiz. Bu holatda ham otalar, onalar juda ko'p xatolarga yo'l qo'yadi. Alloh qodir qilganicha ana shu bir xatolarni ko'rib chiqishlikka, ularni muolaja qiladigan sabablarni o'rganishlikka bir harakat qilamiz. Qo'rquv nima? Hammamizga ma'lum bu shuur. Hammamiz ham bu shuurni yaxshi bilamiz. Qalbning tez urishi, oyoq qo'lni qaltirashi, qorinda bir og'riqning paydo bo'lishi, tez nafas olish, og'izni qurishi, terlashlik, nafasni bir tezlashib ketishligi, diqqat e'tiborni yo'qolishi, bosqichlarini bilmay qolishlik, behuzur bo'lishlik, ishtahani yo'q bo'lishi, ojizlikni his qilishlik. Bu shuur bilan hammamiz tanishmiz. Albatta bir qo'rquv o'tgan, bu narsalarni hammasini boshimizdan o'tkazganmiz. Qo'rquv bu Alloh taolo insonni tabiatiga joylagan bir sifat. Qo'rqishlik har bitta insonda bor. Eng jasur odamda ham mana shu qo'rquvdan bir qadar miqdorda bor. Va bu qo'rquv masalan inson baland bir tog'dan pastga qaraganda bir qo'rqadi. Ro'parasida bir yirtqich, vahshiy hayvonni ko'rganda qo'rqadi. Bu uni tabiatidan. Bu narsa uchun gunohkor bo'lmaydi inson. Ammo qo'rquvni ikkinchi bir turi bor, inson o'zi kasb qilib oladi. Asli qo'rqishi kerak bo'lmagan, qo'rqmasa ham bo'laradigan narsalardan inson o'zi qo'rqib oladi, unga mana shu qo'rquvni singdirishadi. Farzand ota yoki ona deganda xotirjamlikni his qiladi. Ota-ona degani xotirjamlik, omonlik degan so'zni sinonimi. Ota-ona deganda bola xotirjamlikni his qiladi. Ana dadang keldi desa qalbi bir yayraydi. Ana onang keldi desa bir ko'ngli yumshaydi. Endi ayni mana shu xotirjamlik, omonlik manbai bo'lish kerak bo'lgan ota-ona o'zini tutmishi bilan farzandini qo'rqoq bo'lishiga sabab bo'lib qoladi. Vaholanki ota-ona bor paytida bolada qo'rquv degan narsa bo'lmasligi kerak edi aslida. Oila a'zolarini bir-biriga qilayotgan noma'qul muomalasi bolani ruhiyatiga to'g'ridan-to'g'ri ta'sir qiladi. Bolalarda oldida, xususan yosh bolalarda oldida eri xotin bir-biri bilan urushishi, baqir-chaqir qilishi, ya'ni hamma so'z boyligini ishga solishligi, baqir-chaqir, shovqin, kichkina go'dak bola albatta bu narsadan qalbiga qo'rquv kiradi, bizi tilda yuragi tushadi. Yo bo'lmasa bolaga kichkinaligidan shu bir qo'pol muomala qilinadi, sen menga kerak emassan, tug'ilmasang bo'lardi ekan, ko'zimga ko'rinma, sen odam bo'lmaysan. Shunga o'xshagan gaplar bilan ota-ona bolani qalbini sindiradi, qo'rqoq bo'lib qolishiga sabab bo'ladi. Yoki palonchiga berib yuboramiz seni. Yoki ana ajina kelyapti. Ana bobo kelyapti. Qo'lingdan hech narsa kelmaydi seni. Qo'ling qayatingdan o'sgan. Ota-onalar o'zlarini ruhiy holatini bolasiga albatta yuqtiradi. Keyin o'zi qo'rqoq qilib qo'yib turib bolasini nimaga qo'rqorasan sen? Nimaga palonchilarda qamassan deydida, bolasini qo'rqoq bo'lganligini, aybini boshqalardan qidiradi, lekin o'zidan istamaydi. Aytyapmiz, bolangiz injiqmi, qo'rqoqmi, hasadgo'ymi, qanaqa yomon sifat bo'lsa, psixikasida. Unga faqat siz aybdorsiz. Ota-ona o'zichi bolalarni qo'rqoqligini gaplashlikdan avval ota-onani o'zini qo'rqoqligini hal qilib olishimiz kerak. Ota-onalar ham qo'rqadi nimalardandir.
ota-onadagi qo'rquvni tuzatib olsak, ota-onada shu qo'rquv bo'lmasa, keyin mana shu qo'rqmaslik, jasorat degan narsa farzandlarga ham o'tadi. Kim qo'rqoq bo'ladi? Kim qo'rqoq bo'ladi? Bu o'rinda avval kattalarning o'zidagi qo'rquv masalasini hal qilishi kerak o'xshaydi. Qo'rquv inson o'zini mol-davlatini yo'qotib qo'yishdan qo'rqadi. Farzandidan qo'rqadi, ayolidan qo'rqadi, ko'chada bir hurmatini yo'qotib qo'yishdan qo'rqadi. Inson tabiiy suratda bu narsalardan qo'rqadi. Endi qo'rqishlik o'zi zaiflik. Qo'rqishlik, qo'rqoqlik bu zaiflik. Mushkula shundaki, bolaga yoshligida qalbiga kirib qolgan qo'rquv uni qalbidan bir mustahkam joy oladida, o'lgunicha shu qo'rquv billa u bilan yashab boradi. Yoshligida bir narsadan qattiq qo'rqib qolgan umrini oxirigacha shu narsadan qo'rqib yashaydi. Tarbiya olimlari, psixolog olimlarini bir ittifoq etgan so'zi borki, har qanday bolani noto'g'ri tushunchasi, xato fikrlari 5 yasharigacha kallasiga yozilib qoladi. Qaytarib aytamiz, nimadan qo'rqish kerak, nimadan qo'rqmaslik kerak? Nima yaxshi, nima yomon? Mana shu tushunchalar 5 yoshargacha yozib bo'linadi. Lekin afsus, birodarlar, mana shu eng 5 yoshgacha 5 yoshgacha bo'lgan umrida ota-onalar farzandlarini beparvo tashlab qo'yadi. Yaxshilari nima qiladi? Bolalar bog'chasiga olib beradi. Bo'ldi. Tarbiyasi shu bilan nima bo'ldi? 100% bo'ladi endi. Zo'r tarbiyasini qo'yib olib berdik, endi tarbiyasi 5 bo'ladi. Pushtkamaringdan bo'lgan farzandingni injiqligiga toqating yo'q. Unga tarbiya bergani sabring yo'q. Sen o'zingni bolangga shunaqa ish qila olmayotgan paytda bog'cha opa shu tarbiyani bera oladimi? Bera olmaydi. Bera olmaydi. Albatta 10 ta 20 ta bolaga qarayotgan bog'cha opa bolalarni shovqin-suron tinchlashishi uchun baqirib gapiradi, so'kadi, kerak bo'lsa qo'rqitadi. To'g'rimi? Uni ham fe'li bor, uni ham asabi bor. Innal insana khuliqa halu'a idha massahu ash-sharru jazu'a wa idha massahu al-khayru manu'a illa al-musallin. Avval kattalardagi qo'rquvni hal qilib olaylik. Kattalarning qalbidan qo'rquvni chiqarib olaylik. Farzandlar o'z-o'zidan jasoratli, qo'rqmas bo'lib katta bo'ladi. Alloh taolo Ma'orij surasida shunday marhamat qiladi. Dar haqiqat inson betoqat qilib yaratilgandir. Betoqat, besabr inson. Qachon unga yomonlik, kambag'allik, kulfat yetib qolsa, u o'ta besabrlik qilguchidir. Qachon unga yaxshilik, boylik, salomatlik yetsa, o'ta man qilguchi baxildir. Faqat namoz o'qiguchi zotlar, ya'ni musulmonlargina undoq emaslar. Biz zaif ekanmiz, biz besabr, betoqat ekanmiz. Mana shu zaif bo'lib yaralganimiz, birodarlar, bizni foydamiz ekan. O'zingizni zaifligingizni his qilsangiz, ini qo'lingizni ko'tarib Allohga duo qilasiz. Ojizligingizni his qilsangiz, janomozga turib peshanangizni sajdaga qo'yib Allohdan so'raysiz. Va mana shu so'rashlik bilan saodatli bo'lasiz. Chunki bu zaifligi sizni Allohga bog'layapti. Agar inson Alloh taolo zaif emas, quvvatli, kuchli, sabr toqatli qilib qo'yganida tabiatan Allohga duo qilishlikka hojatni his qilmas edi. Alloh deb yig'ilmas edi. Shu behojatligi bilan baxtsiz bo'lardi ikki dunyoda. Shuning uchun farzandlarga ota-onalar Allohga duo qilishni o'rgatsa, agar sen bolam Allohga duo qilsang, hamma g'amingni Alloh hal qiladi deb o'rgatsa va faqat mu'min bandagagina beriladigan Alloh o'zini fazlini senga beradi deb singdira olsa, bolasini Allohga bog'lasa shu banda, shu farzand qo'rqmas bo'lib katta bo'ladi. Astaydu billah alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulm ulaika lahumul am wa hum muhtadun. Diqqat qilinglar bu oyat. Kimga xotirjamlik bo'ladi? Kim uchun hayotda qo'rqmasdan yashashlik bor? Kim xotirjam yashaydi? Iymon keltirgan, o'z iymonlarini zulm, shirk bilan aralashtirmagan zotlar ana o'shalargina xotirjam bo'lguchidirlar va o'shalar hidoyat topuvchidirlar. Allohga iymon keltirgan, shirk keltirmagan haqiqiy mu'minlargina dunyoda xotirjam yashaydi. Qo'rqmaydi hamma narsadan.
Keyingi oyatga quloq solamiz. Hozir e'tibor beringlar da, yosh bolalardagi qo'rquvni chekaga surib qo'yib turib, kattalarda qalbidagi qo'rquvni davolashga kirishyapmiz. E'tibor berasizlarmi? Qaytamiz yosh bolalarga hali. Astagfirullah billah. Sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba bima ashraku billah. Endi iymon keltirib, iymonini zulm bilan aralashtirmaganlargina xotirjam qo'rqmay yashaydi deb turib Alloh boshqa oyatda aytayapti. Jonsiz butlarni Allohga sherik qilganlari sababli kofirlarning dillariga qo'rquv solajakmiz. Ular Allohga iymon keltirmagani uchun, Allohga shirk keltirgani uchun Alloh qo'rquvni qalbiga men o'zim joylab qo'yaman deyapti. Kim qo'rqoq bo'lar ekan? Mushrik qo'rqoq bo'lar ekan. Kim qo'rqmas bo'lar ekan? Mu'min qo'rqmas bo'lar ekan. Shirkdamisan? İmondamasımsan korkurasan. Nahna vada şu çıkışıdan hem korkurasan. Özgini kölen kendine hem korkurasan. Mumun adam hatırcan bu arada. O mumun adam mı ki? Adli adam da kabul kılmasına ilk kere. Çünkü üçte hakikat de bildi o. Birincisi ilim de bildi. Hakiki ilim de bildi. Allah Ta'ala'nın yekkeliğini bildi. Allah'ın razzak ekenliğini, Allah'ın saklaç ekenliğini, Allah Ta'ala'nın kollaç ekenliğini bildi. İkinciden, ahlaklı oldu. Ana şu imanı hayatta kanda yaşaştı körsetti. Hulklarını örgetti. Üçüncüsü, cemali oldu. Yani onu hem yok çıralı oldu. Allah'ı da tanıgenden ki, hayatta kanda yaşaş gereğini körgeneden ki, onu sözü yem çıralı oldu. Sabrı yem çıralı oldu. Böyleyken harkılı köngül yok muydugen hadisalarda kabul kılışı yem, sabır takat kılışı yem çıralı oldu. Ulaike lehumul amin. Öşeler gene hatırcan bulucu. İnsan için ikide ulu nimet. Tuhlik ve tinçlik. فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ أَلَّذ۪ي أَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوْءٍ وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفٍ Kureyş kabilesi Allah Ta'ala bergen ikide nimetini minnet kıldı. O zat onlarını açlıktan kutkarıp tamamlandırdı ve havf-ı hatardan tinç kıldı. Bir insanın Allah Ta'ala kalbini hatırcam kıpoyan olsa katta nimetni beribdi. Bozor öldü, ish avvalgidagi bo'lmay qo'ydi deydi ayrim savdogar birodarlarimiz. Ya'ni ish avvalgidagi bo'lmayapti degani nima bo'lmayapti avvalgidagi? Kirim bo'lmayapti. O'zi bor 15 yillik to'plab qo'ygani bor. G'amga kiryapti. Endi xuddi bor, ancha bor. Xuddi shu vaqtda o'zida qo'lida atyorkasi, 11 bilan motorist elektrik bollar bor, kunlik tirishligini topib yuydi. Ularda ham kun o'tyapti. Masalan, ustalar. Orttirib qo'ygan pul yo'q, asbobi bor qo'lida, suvoqchimidi yoki devor kashmidi, instrumenti bor. U nima qilsin unda? Siz 15 yil topib qo'ygan pulingiz bilan nima bo'lar ekan deb xavotirga kirsangiz, bu nima bo'lish kerak unda? Buni nima quvvat beryapti qalbiga? Alloh taolo bir qavmni, shaharni yoki mamlakatni balolamoqchi bo'lsa nima qiladi? Astagfirullah. Daraballohu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan yatiha rizquha ragadan min kulli makan. Alloh bir shaharni misol keltirdi. U tinch, sokin shahar edi. Har tomondan rizq ro'zi bekamni ko'z kelib turar edi. Fa kafarat bi an'umillah فَأَذَاقَهَا اللّٰهُ لِبَاسَ الْجُعِ وَالْخَوْفِ بِمَا كَانُوا يَسْنَعُونَ Bas kaçan ki o, yani ana şu şahar ahlisi Allah'ın nimetine naşkürlük kılgeç Allah o şahar ahalisiye bu hunarları için yani ana şu küfranı isyanları sebebi açarçilik ve natınçlik balasını tattırıp koydu. Açlık bilen korkunu tattırıp koydu. Allah bir hanını balalamak için olsa onu kalbiye korkunu saklayadı. Endi qarang. Demek Allohga haqiqiy iymon keltirib, o'ziga suyangan, iymonli, baquvvat bo'lgan musulmon bo'lsang, xotirjam bo'l bolam. Seni Alloh qo'rqadigan ahvolga solmaydi deb bola o'zgarga to'laysiz. Agar o'zingiz qo'rqaversiz shahar narsadan. Alloh taolani tanimagan, shirk keltirgan, kofir bo'lgan kishiga keladigan birinchi musibat, u har narsadan qo'rqadigan bo'lib qoladi, hattoki o'zini ko'lankasidan. Endi bolangizga singdirsiz. O'zi shunaqa e'tiqodli bo'lib turib. Balam qo'rqma. Qo'rqma, peshinangga yozgan bo'lsa, o'zi uyam bo'ladi,
ticaret ham bo'ladi, mashina ham bo'ladi, Alloh yozgan kunda xotin ham bo'ladi, to'y ham bo'ladi. G'am qilma, deb o'zingiz ishonib ayta olasiz, ine bolangiz oladi sizdan. Axir mu'min odam Allohning ushbu oyatini eshitmaganmi? İnne allazina qalu rabbuna Allahu summa istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wa la tahzanu. Siz bilan bizga bu. Albatta Parvardigorimiz Alloh deb, so'ngra yolg'iz Allohga ibodat qilishda to'g'ri ustuvor bo'lgan zotlarning oldilariga o'lim paytida farishtalar tushib derlar. Iymon keltirgan, iymon keltirgan, shu iymonida mustaqim, mustahkam turgan. Bular dunyodan chiqib ketayotgan paytda, o'limni vahimasi bosayotgan paytda farishtalar kelib aytadiki, qo'rqmanglar va g'amgin bo'lmanglar. Sizlarga va'da qilingan jannat xushxabari bilan shodlaninglar. Qarang, Alloh taolo bizga qo'rqma va mahzun bo'lma deyapti. Kelajakda bo'ladigan narsadan qo'rqma, o'tib ketgan narsaga xafa bo'lma. Og'ariga qoidani. Kelajakdan qo'rqma, menga suyan, men aytganimdek mustaqim bo'l, kelajakda keladigan narsadan qo'rqma. Va o'tib ketgan narsani eslab turib pushaymon yemagin. Ko'p ishlarimiz bor-ku. O'sha paytda mana qilib qo'yganimni mana qilib ketardim men. Chunki qarang, bizlar hayotda dunyoda ham, oxiratda ham sizlarning do'stlaringizdirmiz. Sizlar uchun u joyda, sizlar uchun jannatda ko'ngillaringiz tilagan narsalaringiz bordir va u yerda sizlar istagan narsa bor. Bolam, Robbing aytayapti senga. Kelajakdan qo'rqma deyapti. O'tgan narsaga pushaymon yema deyapti. Kelajagini ham o'tmishini ham Alloh taolo o'zi qoplab qo'ydi. Allohni o'ziga tavakkal qil. Axir bolam eshitmaganmisan, Alloh taolo qullan yusibana illa ma kataballohu lana huwa maulana va alallohi falyatawakkalul mu'minun degan Tavba surasida. Bolam bilasanmi nima degani bu? Bu degani ayting, bizga faqat Alloh biz uchun yozib qo'ygan narsagina yetur. U bizning hojamizdir. Bas iymonli kishilar faqat Allohga suyansin degan. Ishi yo'q. O'qisang, diplom olib bir sohaga kelsang ish yo'q. Kurs kundan kunga tushib boryapti. Savdo yo'q, bozorlar to'xtagan. Nima qilamiz ekan? Deb qo'rqma bolam. Qo'rqma bolam. Endi uchun o'zidan qo'rqmayotgan bo'lsangiz kerak-da. O'zingiz qalbingizda qaltirab turgan bo'lsangiz bo'layotgan ishlardan, ha biz rejasini qilamiz. Reja qilamiz, lekin g'am qilmaymiz. Kallada turadi. Zehinde turadi bu rashodlar, lekin qalbga tushmaydi. Chunki birodarlar, bu hisob kitob kalladan qalbga tushib qolsa, g'amga aylanib qoladi. Bolam, Allohdan so'rab duo qilsang, unga bog'lansang, qalbingga xotirjamlik beradi. Ishon Allohga, hech kimdan hech narsadan qo'rqma. Hamma narsa kimning qo'lida? Allohning qo'lida. Agar otangiz sizni 5 yashar, 6 yasharingizda shunaqa bir fikr bilan, shunaqa tushuncha bilan tarbiya qilsa, birodan qo'rqasizmi? Biror narsadan qo'rqasizmi? Yana o'zini hayotida aytib beradi. Manaqa manaqa bo'lganda mana bo'lgan, Allohda aytgani bo'ldi deydi. Inson tabiati ajib. U nimalardan qo'rqadi? Yomon xabarni eshitganda qo'rqib ketadi. Biror bir popasa qilsa qo'rqib ketadi. Nahnavodan qo'rqadi. Unga o'xshab qo'rqadigan narsasi ko'p. Mana shu qo'rqoqlikning asosiy sababi kishini Allohdan uzoqligi. Hayotda bo'layotgan har bitta shabadadan qo'rqayotganligi kishini Allohdan uzoqligi. Agar bolam Allohga bir savobli amal qiladigan bo'lsang, Alloh saqlaydi deb ishontiring bolangiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kunlardan birida Mu'oz ibn Jabal roziyallohu anhuni o'zini ulovga uchqashtirib olib ketyatib, "Ey Mu'oz," dedi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Ma haqqullohi alal ibad. Allohni bandalarning ustidan haqqi nima, bilasanmi dedi. Alloh va rasuluhu alam. Alloh va rasul biluvchiroq dedi. Payg'ambarimiz aytdilar, Allohning bandalari ustidagi haqqi ularni unga ibodat qilishlari va unga hech narsani sherik qilmasliklari. Bizi ustimizdagi Allohning haqqi yolg'iz o'ziga ibodat qilishimiz. Allohning haqqi biz ustimizda. So'ngra emos, agar bandalar shu ishni qilsa, Allohni ustida bandalarda qanday haqqi bo'ladi? Allohu va rasuluhu a'lam deb javob berdi. Shunda payg'ambarimiz aytdilar, agar bandalar
Allohni o'ziga ibodat qilishsa, unga shirk keltirishmasa, Alloh ularni azoblamasligi haq. Agar biz Allohni o'ziga ibodat qilib, shirk keltirmasak, bizni azoblamasligi bizning haqqimiz Alloh ustida. Bu dunyoda azob turi ko'p. Kasallik azob, kambag'allik azob, yetishmovchilik azob, qo'rqoqlik ham azob. Agar shirk keltirmay Allohni o'ziga xolis ibodat qilsak, shu azoblardan Alloh omon saqlashligi bizning Alloh ustidagi haqqimiz bo'ladi. Qo'rqmaysiz. Qo'rqmaysiz bo'ladi. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa la yastavun. Alloh taolay aytadi. Axir mu'min bo'lgan kishi bilan fosiq itoatsiz kimsa teng bo'larmi? Nima? Ikkalasining ham hayoti bir xil bo'ladimi? Yo'q, bir xil bo'lmaydi. Afanaj'alul muslimina kal mujrimin ma lakum kayfa tahkumun? Alloh taolay so'rayapti. Axir biz musulmonlarni kofir kimsalar bilan barobar qilarmizmi? Nima u ham qo'rqib, bu ham qo'rqib yashaydimi? Yo'q, biri mu'min, biri kofir. Yoki ikkalasi bir xotirjam yashaydimi? Yo'q. Allohga bo'lgan iymonidan kelib chiqib turgan inson qo'rqmay yashaydi. Allohdan uzoqligi bilan har narsadan qo'rqib yashaydigan bo'ladi. Am hasiballazina jitarahu sayyiati an naj'alahum kallazina amanu va amilus solihati sawa'an mahyahum va mamatuhum sa'a ma yahkumun. Oyat qaring. Ya'ni iymonli odam bilan iymonsiz odamning hayoti bir xil bo'lmasligi aytilyapti oyatlarda. Balki yomonlik, gunohlar kasb etgan kimsalar biz ularni ham iymon keltirgan va yaxshi amallar qilgan zotlar kabi qilishimizni, hayotlari ham, mamotlari ham barobar bo'lishini o'ylaydilarmi? Naqadar yomon hukm qilurlar. Allohdan qo'rqib, o'ziga suyanib, Allohning aytganidan chiqmagan odamning hayoti bilan mamoti Allohni esdan chiqarib, xohlaganda qay yashagan odam bilan bir xil bo'ladimi? Allohni esdan chiqargan odamni dunyosi ham yo'g'i taq bo'lsin, hech qachon xotirjam yashamaydi. Chunki Alloh taolo va'da beryapti. Kofir bo'lganlarda qalbiga qo'rquvni men o'zim joylab qo'yaman. Ammo iymonlar, iymonlilarni iymon keltirganlarda qalbiga xotirjamlikni joylayman. Bilasizmi? O'sha ma'nolar, shu oyatlar ozgina yoddan ko'tarilib, ozgina g'aflatga kirib qolsa, shayton kelib vasvasa qilib qo'rqitishni boshlaydi. Qo'rqishni boshlagan paytingizda Allohni eslatsa biroq, shu oyatlarning ma'nolarini aytib bersa, qalbingiz bir taskin topib, xotirjam bo'lib qolasiz. Shu mu'minligingizni belgisi. Mana shu oyatlar qalbga xotirjamlik olib kelmaydimi birodarlar? Alloh saqlaydi seni bolam, yordam beradi, qo'llaydi. Allohni qo'llashligini Allohning itoatiga bog'lab qo'ying. Qaytaraman. Alloh seni saqlaydi, Alloh seni qo'llaydi, Alloh senga bir quvvat beradi agar Allohning qulchiligida qoyim bo'lsang. Qiyinmi shu gapni gapirib qo'yish? Keyingi oyatni o'qiymiz. Hamma shu hayotda pokiza, xotirjam, osoyishta hayot kechirishni xohlaydi. Hamma musulmon ham kofir ham. Musulmon ham kofir ham. Erkak ham ayol ham. Millati nima bo'lishidan qat'i nazar, hamma osoyishta, xotirjam, tinch yashashni xohlaydi. Shunday emasmi? Endi mana shu maqsadiga yetishlik uchun insonlar faqat dunyo uchun ishlaydi. Pulim ko'p bo'lsa hayotim zo'r bo'ladi deydi. Hozirgi odamlarda ko'proq qismini tushunchasi shunaqa. Pokiza hayot nimaga bog'liq? Xotirjam, farovon, to'kin sochin, beg'am hayot nimaga bog'liq? Astag'firulloh. Man amila solihan min zakarin aw unsa va huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba va lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Oyatda eshitdilar. Erkakmi yo ayolmi? Kimda kim mu'min bo'lgan holida biron yaxshi amalni qilsa, bas biz unga pokiza hayot ato etarmiz. Erkakmi yo ayolmi? Kimda kim mu'min bo'lgan holida biron yaxshi amal qilsa, biron yaxshi amal qilsa, bas biz unga pokiza hayot ato etarmiz.
Pokiza hayot nimaga bog'liq ekan? Mo'min bo'lishlikka va solih amal qilishlikka. Shuni ishontiring bolangizga. Avval o'z ishoning, amal qiling, ko'ring hayotingizda o'zingiz ishonib turib gapirgan gapingiz albatta bolangizning qalbiga keladi. Farovon, xotirjam, pokiza hayot Allohga qulchilik qilishda ekanligini tushuntiring bolangizga. Qo'rqmasdan yashash ham chunki pokiza hayot mashina. Pokiza hayotda bir ko'rinishi qo'rqmasdan yashash ham hayotda. Agar ota-onalarning o'zlari mana shu e'tiqodda bo'lsa, mana shu oyatlardan xabardor bo'lib amal qilib, o'zini qalbi xotirjam bo'lgan bo'lsa, o'zidagi qo'rqoqlik degan sifatni yo'qotadigan bo'lsa, bu sifat albatta bolalarga ham o'tadi. Chunki amaliy suratda berilgan dars 100 ta mavizadan ta'sirchanroq bo'ladi. O'zingiz qo'rqmang. O'zingiz Allohga suyanib qo'rqmasdan yashayotganingizni bolangiz ko'rsin, albatta bu narsa nima qiladi? O'ziga yuqtiradi. Mana endi bolani o'zini qo'rqoqligi o'tamiz. Ota-ona bolani qo'rqoq qiladi. Mana shu xizmatdagi 99% xizmat kimniki bo'ladi? Onalarniki bo'ladi. Esini endi tanib ona degani xotirjamlik, omonlik degan tushuncha edi o'zi. Ana bobo kelyapti deydi. Uxla bo'lmasam eshikka yig'itib yuboraman deydi. Ana ajina kelyapti deydi. Yop boshingni deydi. Kim edi bu o'zi? Kim bo'lish kerak edi? O'sha xotirjamlik, qo'rqmaslikni suvni ichiradigan ena bo'lishlik kerak edi. Lekin birinchi qo'rqitadigan odam kim? Ona bo'ladi. Shuning uchun bu ma'ruzalarimizni opalarimiz ham eshitadi. Bilib qo'yinglar, opalar, bu sizlarga tegishli. Bolalarni qo'rqoq qiladigan sizlarsiz. Yana insonni qo'rqoq bo'lib qolishiga sabablardan bittasi otani farzandi haqida oshiqcha bir qayg'urishligi. To'palavorishi. Hamma yerda muhayyo qilib beradi. Biror narsani qilishlikka bolani o'ziga bir imkoniyat erkinlik bermaydi. Nima bo'lsa muhayyo qilib qo'yaveradi. Natijada bolani hech narsaga toqati yo'q. Biror narsani qilishlikka cho'chiydigan qo'rqoq qilib katta qilib qo'yadi. Shuning uchun bolaga ancha-muncha erkinlikni berish kerak. Mayli piyolani sindirib olsin, choyib kelyapti. Mayli nonni qattig'ini olib kelsin. Mayli xato qilsin, xato qilishlik ayb emas. Doimiy xatokor bo'lib qolishlik ayb. Sen odam bo'lmaysan, bo'l sen. Sen aytgan nonni. Yoki bir xato qilsa qattiq uradi-da, shu xatoni qilsam yana kalta yeyman deb turib, boyaga jur'at bilan yana bir xayrlashib qo'yaveradi. Qo'rqoq bo'lib qoladi bola. Qo'rquvga sabablardan yana bittasi bolani yolg'iz xonaga qamab qo'yishlik. Qorong'i xonaga qamab qo'yishlik. O'zi qo'rqib turibdi. Uni yana nima qilasiz? Jinlar, shunga o'xshagan har xil bo'lmag'u hikoyalar bolani qalbiga qo'rquv joylanib qolishiga sabab bo'ladi. Ota nima qilish kerak edi? Qo'rqayaptim bola qorong'idan, yetalab olib chiqib, o'sha qorong'ida birga o'tirib, o'tirmadi. Yonida o'tirib, mana qara, nima bor? Hech narsa yo'q. Sen o'ylayotgan narsa bu. Astagfiru billah. Innal ladzina qalu robbuna Allohu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Alloh taolo Qur'onda shunday marhamat qiladi. Albatta Parvardigorimiz Allohdir deb. So'ngra to'g'ri ustuvor bo'lgan zotlarning oldilariga o'lim paytida farishtalar tushib derlar. Qo'rqmanglar va g'amgin bo'lmanglar. Sizlarga va'da qilingan jannat xushxabari bilan shodlaninglar. Alloh taologa iymon keltirgan, solih amal qilgan va mana shu haq yo'lda ustuvor bo'lgan zotlarga farishtalar mana shu bir xotirjamlikni olib keladi. Musulmon odam, Allohga iymon keltirgan odam qo'rqoq bo'lmaydi. Man amila solihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Erkakmi yo ayolmi, kimda kim mo'min bo'lgan holida biron yaxshi amal qilsa, bas, biz unga pokiza hayot ato etamiz. Va ularni o'zlari qilib o'tgan amallaridan chiroyliroq ajr savoblar bilan mukofotlaymiz.
erkek mi ayol mı mumun bugün halıda savaplı amal kıladıyan olsa Allah bunda insanın pakize hayatını beredi. Pakize hayat kanı ka pakize hayat. Gam taşvissiz hayat. Tökün saçını hayat. Ve korkmazdan yaşaştık. Çünkü kişinin Allah gibi olan imanı onu kalbiden korkuğunu kovup çıkaradı. Müslüman adam Rabbisi'ye tevakkül kıyan kişi oladı. Bu tevakkül, eğer hakiki tevakkül olsa, Müslümanın kalbideki korkuğunu kovup çıkaradı, cay kaldırmaydı. Onu kalbiye hatırcanlığına alıp geledi. Tevakkülü mü? Sebeplerini kılıptırıp, kıyanını Allah'a tapşırıp koyuştuk. Tevakkül, kalbini razı buluşu, nefsini hatırcan buluştuğu, Allah'ını fakat özüden yine ümit kılıştık. Tevakkül, fakat Allah hakla genlerse yine buladı. Allah haklama genlerse bor muydu deyip anı kışanıştık. Çünkü, innen nâse kad cemâvlekum fakşavhum, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e müşriler, adamlar toplanıp üstüleri kele yaptı. Korkuylar dese, hasbunallahu ve ni'mel vakildir cevap veriyendiler. Biz hesabımız Allah'ın kolu da ne kadar zor vakil parverdiyarımız. Mumun adam korkmuyordu. Mumun adam korkmaz bile. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin sahabaları yeryüzünü abad kılış için gelişken idi. Vayran kılış düşünmez. Yeryüzünü ıslah kılış için gelişken idi. Fasad köşesi düşünmez. Çünkü bu uluğ zatlar insaniyet zatıya verilgen en uluğ risalet egesi gelenişti. Muhammed Aleyhisselam abgegen, İslam degen Resulat egeler geylendi. Şimdi Peygamberden oraya koyan bana şu ülken mirasını, bayliğini, insaniyetki olan yetkizişliği, onların yelkesindeki amanat eyle. Şimdi onlar bana şu amanatını, yetkizişliğini en zor yolu, farzantlarının terbiyesi ekenliğini yakışılıp ayına yetişti. Onlar farzantlarının terbiyesi bulan ben buluştu. Onlar farzantlar için, farzantlar bana şu amanatını kötü aradığın insan bulup yetiştiler için ne mekereye bilsin hemen sana muhayya kılıçtı. Salih otanı, takvadar onanı, imani muhtını, farzantlar için kereye bilgen ahlaki, ilmi, cismani ve ruhi terbiyeni. Farzantları şu peygamberimizden koyan amanatını insanla yetkiz adıgın amanatlar insan buluşu için ne me şart şart kereye bilsin sahabalar kayın kılıçtı. Ve bana şu nasıl siz bilen biz ilkemiz diyen vacı. Dinde örgendik, Rabbimizi tanıdık, şimdi bunu örgüt adıken, şu amanatını keyinge avlat ketkiz adıken, farzantlarını terbiye kılışıkımız gibi. Bunlar farzantlarının terbiyesini çıralı kılıştı. Amanatını çıralı suratta ada kılıştı. Netice kandayıp oldu. Netice şunlayıp oldu ki, Rabbilerini razılığı yerişti onlar. Netice şunlayıp oldu ki, Müslümanlar, yeryüzüdeki en peşkadam ümmet gelenişti. Netice, ular yeryüzüdeki aziz, mükerrem insan oldular. Ne için? Farzantlarını Allah ve Peygamber etkendeki terbiye kıyanlığı için. Siz bilen bizim zamanımızda peşkadam buluşuydu, hohlasek. Yeryüzüde aziz, mükerrem yaşaştı, hohlasek. Rabbimizin rızası yetiştiydi, hohlasek. Biz giyen bana şunu olsa vacip. Ne mi vacip? Farzantlarını terbiyesi. Mana o'tgan darsimizda aytdik, farzandlardagi qanaqa bir salbiy ko'rinish bo'lsa, tabiatida, xarakterida. Bu faqatgina ota-onani qilgan ishini samarasi. Qo'rqoqmi bo'lasiz, o'zingiz aybdorsiz. Injiqmi bo'lasiz, faqat o'zingiz aybdorsiz. Jasoratlimi, qo'rqmasmi, sizning ishingiz. Saxovatli bir bag'ri kengmi, bu ham sizning ishingiz. Bu qanaqa yomon sifat bo'ladigan bo'lsa ham ota-onani qilgan ishi, qanaqa yaxshi sifat bo'lsa bolaning tabiatida, bu ham ota-onani qilgan ishi. Shuning uchun tashqaridan biroq bolangizni zo'r tarbiya berishini kutmang. Tashqaridagi odam siz bolangizni axloqini tuzatib qo'yishini kutmang. U faqat sizga bog'liq, sizga bog'liq, sizga bog'liq. Farzandlarning qo'rqoqligi xususida. Kam unaqa yurakli bolalarchi tabiatan Alloh taolo yuragini quvvatli qilib yaratgan, xuddi jismonan quvvatli yoki bo'y uzun bo'lishlik Allohning in'omi bo'lganidek, yurak kichkinaligidan yurakli bo'lganlar milliondan bitta chiqib qoladi. Ursang ham turaveradi, tepsang ham turaveradi, qorong'iga chiqarib olsang ham turaveradi. Bunaqalar kam bo'ladi.
Lekin odatda yosh bolalarda qalbi nozik bo'ladi, qo'rqoq bo'ladi. Agar ota-onalari mana shunga o'rgatgan bo'lsa. Avvalgi darslarimizda aytdik, farzandlarning qo'rqoq bo'lishiga birinchi bo'lib xizmat qiladigan bu onalar. Jinlar haqida har xil bo'lmagan hikoyalarni gapirib, yo'q narsalarni bir xayoliy narsalarni to'qib, bolani uxlatish uchun har xil narsalarni gapiradi. Ana jin kelyapti deydi. Ana bobo kelyapti deydi. O'tgan darsda aytdik, opalarimiz ham eshitadi bu ma'ruzalarni. Mana shu bolalarni qo'rqitish tiyishtirsin. Uxlamasang tashqariga chiqarib yuboraman deydi. Mana shu narsa bilan bolani qalbiga qo'rquv kiradi. Endi bola qachon qo'rqmas bo'lishi mumkin? Qachonki uni qalbiga sog'lom aqidani joylasangiz. Ya'ni bolam qo'rqma. Ma asobaka lam yakun li yuxtiyaka. Mana shu hadis. Alloh xohlamagan narsa bo'lmaydi bolam. Alloh xohlagan narsa albatta bo'ladi bolam. Shuning uchun Allohdan qo'rq, Allohdan so'ra. Bola ishonuvchan bo'ladi-da, to'g'rimi? Ishonuvchan bo'ladi. Hamma narsa Allohning qo'lida. Alloh saqlaydi. Alloh xohlamasa hech narsa bo'lmaydi. Agar shu ma'nolarda kichkinaligidan singdirsangiz bolangizni qalbiga. O'sha bir 2 yashar, 3 yashar bo'lib qoldimi? Oladigan bo'lib aqli. Tushuntiravering qo'rqmasdan. Kichkina deb o'ylamang. Chunki 5 yoshgacha har qanaqa noto'g'ri tushunchani bola olib bo'ladi. Qaytaraman. 5 yoshgacha nimadan qo'rqish kerak, nimadan qo'rqmaslik kerak, nima yaxshi, nima yomon, oq, qorani 5 yashargacha tushunchalarni. Undan keyin qiyin bo'ladi tuzatish. Innal insana khuliqa halwa idha massahu ash-sharru jazua va idha massahu al-khayru manua illa al-musallin. Alloh taolo aytadi, dar haqiqat inson betoqat qilib yaratilgandir. Inson besabr, betoqat. Ana shu ona ham besabrligidan bolasini uxlamayotganligiga sabr qilmaganligidan qo'rqitadi bolani. Ozgina sabr qilsa charchab ham uxlab qolar edi. Yo'q, yuragini sindirishlikni hisobiga, qo'rqoq qilish hisobiga uxlatadi. Dar haqiqat inson betoqat qilib yaratilgandir. Qachon unga yomonlik yetib qolsa, o'ta besabrlik qilguchidir. Qachon unga yaxshilik yetsa, o'ta man qilguchidir. Faqat namoz o'qiguchi zotlar, ya'ni musulmonlar bunday emas. Musulmon ota, musulmon ona farzandini qo'rqitish hisobiga uxlatmaydi. Sabr qiladi uxlaguncha. Qur'on o'qib beradi va bir qanday bir narsani gapirib beradi, sabr qiladi. Bu musulmonlarning sifati. Qo'rquv har qanday insonning qalbida bor sifat. Ammo Allohga chin ma'noda bog'langan, Allohga haqiqiy bir ma'noda bog'langan qalb egasi qalbida jasorat, jur'at bo'ladi. Chunki Robbisi tomonidan bu qalbga madad keladi, quvvat keladi. Sira darslaridan ma'lum. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam vahiy kelgan yilida, mana bilasizlar, Makka mukarramadagi Nur tog'idagi Xiro g'orida uzoq muddat qolib ketar edi. Ba'zida 2 kun, ba'zida 5 kun. Mana shu vahiy kelgan yili 1 oy deyiladi. Rasululloh qolib ketdi g'orda. Oziq-ovqatini olib chiqib ketar edi, haftalab turib, oziq-ovqati tugaganda tushib olib chiqib ketardi. Endi vahiy kelgan yilida esa 1 oy o'tirdi. Ammo payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam nimaga qo'rqmay o'tirdi? Qalbi Alloh bilan bog'langan edi. Alloh bilan band bo'lganda qalbi qo'rquvga joy yo'q edi. Demak, o'zimiz ham, farzandlarimiz ham qalbimizda qo'rquvni yo'q bo'lishini xohlasak, Allohga yaxshilab bog'lanaylik. Allohni yaxshi taniylik, unga iltijo qilaylik, o'ziga bog'lanaylik. Alloh qo'rquvni chiqarib tashlaydi qalbimizdan. Yosh bola biror bir xatoga yo'l qo'ysa, onasi, otasi darrov so'kadi yoki uradi. Xato qildi, so'kish ishlari kalta yeydi. Keyin shu kalta yoki so'kishdan qochishlik uchun shu ishni qilmay qo'yaveradi. O'ziga ishonchi yo'qoladi. Qo'rqoq bo'lib qoladi. Shuning uchun bitta ishni buyursangiz, necha kirgan bo'lsa ham bolasiz. Eplolmadimi? Darrov yerga urib tashlamang.
Sen adam olmuyorsan, senin kolundan bir iş gelmiyordu, bar gözümge görünme. Adam bolası var ki hata kıladı. Fakat hata kıyanda onu düşündürüşlükte bir sabır kılaydık. Ettik namazhanlar sabırlı boladı vaydı. İşte verelik, kısın, adaysın, tuzatelik, sabır kılaydık. Yaş vallarga bana şu cüratli buluş, korkmaz buluşlukta, yine yoldan beri adıgan amirlerden bu Peygamber Aleyhisselam'ın sahabalarını hayatından misal getirişlik. Bana Sa'd ibn Abi Waqqas raziyallahu anh aytadı, uluğ sahabalardan, biz farzandlarımızga Peygamberimizin gazavatlarını, cenglerini, huddu Kur'an surasını örgütkendek örgütaradık. Çünkü cenk meydanında şicaat buladı adamdı. Bana şu şicaatını örgütçilik için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le cenglerini sahabalar örgütçilik farzantları gibi. Bana ana şu sahabalarda hayatı gibi müracaat kılıyor olsak, yaş vallar. Resulullah Uhud gazatı gibi çıkıp getirdikken de hoşunlu bir katar gözlerini geçirdi. Şunda bir top yaş vallar hem çıkışı var genelde. Cenk meydanı gibi birileri çıkkanı. Ulan içinde Peygamberimiz Rafi İbni Hüdeyc bilen Sümre İbni Cündüblerini gördü. Kader vardı bunlar. Şunda sahabalar Rafi kemandan atışlıkki usta, mirgen deyişken adı Peygamberimiz halege balage kalışki ruhsat verdi. Şunda bu ege Sümre narazı balı vaydı ki kendi kalıp onge cevap vere diyor, menge cevap vermedi Peygamberimiz kalışki. Akhir kürastam yengim koyamana mı onu dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haligi Sumra'nın sözünü eşitip hani küraşilerçi dedi. Küraşıp hakikaten Sumra Rafi'ni yengip koydu. Peygamberimiz onge ham kalışki ruhsat verdi. Bana çünkü yaşayan bir ibretli vakıya ne etsiz? Bala elbette tahsillenedi bundan. Cüretli buluştu örgenedi. Çık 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 yaman buladı. Bar. Mihmanlık çık şimdi dur. Kurbağa koy çık görüşmeyi dur. Yaman buladı. Üyat buladı. Burak kesin ne ki üyat buladı. Özünü yüdeyem yapıramıydı da. Özünü yüdeyem şöyle bir korku alıp buladı. Ya ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hicretini esleydik. Ebu Bekir Sıddık raziyallahu anh onun kızları, oğulları Resulullah'ın hicreti de hizmet kıldı. Resulullah sahur gariye varıp üç gün türdü. Üç gün türdü garda. Bana şu payette Ebu Bekir Sıddık'ın oğlu Mekke'de bugün haberlerini kündüzü Mekke'de yürüp eşit durup keçkurun gariye çıkıp varıp haberini berardı da keçesi bile ola bile buraya kalıp tan sahar tağdan Mekke'ye çüşüp gelirdi özü yakken. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etediler. اِذَا مَاتَ الْاِنْسَانُ اِنْقَطَ عَمَلُهُ اِلَّا مِنْ ثَلَاثِ Eğer insan burası vefat etse, onu hemen amelleri tohtaydı, fakat üçte ameli devam etedi. Sadakatun cariyatun. Adamlar ki faydalı sadakayı cariye koyup gitken bu se. اَوَ اِلْمُنْ يُنْتَفَعُ بِهِ Yoki faydalanıp durulgen, adamlar ki faydalı bugün ilim kaldırıp gitken bu se. اَوَلَدُنْ صَالِحْ يَدْ اُولَى Onu hakkıya dua kutuladığın salih farzant koyan bosa. Farzantlar siz bilen bizi geleceğimiz. Farzantlar siz bilen bizi devamımız. Avvalgi derslerimizde ettik. Kur'an yaklaştık nasip kımadı sizge yaşlıgızda. Yaşlıgız katta op kaldı, kelle amaya koydu Kur'an'da. Öttük etti. Hata sadır bu oldu. Tuzatış mümkün eken mi? Mümkün eken. Ötüp etken, hatada tuzatış mümkün eken. Farzandiz Kur'an diyatlasın. Özüz yaşlı gizli kılama gençte farzandizli kılışge şerat yaratıp verin. Kur'an'da ziyatlayan bol orası. Buradalar farzand terbiyesi bize hayatımızdaki en muhim iş. Rabbimizi tanıganımızdan keyin, halal halamdan haberdar bulup amal kıganımızdan keyin birinci işimiz farzand terbiyesi bulur. Bana indi balada korkalık bilgileri körülse Peki bala korku olsa nima qilish kerak, nima qilmaslik kerak. Birinchidan, qo'rqayotgani uchun jazolamaslik kerak. So'kmaslik kerak. Chunki o'zi xohlab qilayotgani yo'q bu narsa. Buni o'zingiz nima qilib qo'ydingiz? O'rgatib qo'ydingiz. Jazolab bo'lmaydi balani qo'rqayotganligi uchun. Bu birinchidan. Ikkinchidan, ustidan kulmaslik kerak. Üçüncüden,
korkayken narsasiga turtmaslik kerak. Ya'ni masalan itdan qo'rqayotgan bo'lsa, yoniga itni olib kelib silab qo'y boshini shuni. Bitta silab qo'y. Qara, yo'q, qo'rqayaptimi? Turtib bo'lmaydi. Nimadan qo'rqayotgan bo'lsa, tashlab yuboraman suvga deysiz, yo bo'lmasam suvdan qo'rqayotgan bo'lsa, qorong'idan qo'rqayotgan bo'lsa, qorong'iga tiqib qo'yaman deysiz. Nima bo'lsin? Chiniqsin deb qo'yasiz. O'rgansin. Buni zarari katta bo'ladi. Zarari katta bo'ladi. To'rtinchisi, yosh bolangizni qalbiga yomon ta'sir qiladigan filmlarni ko'rsatmaslik kerak. Kinolarni chegaralash kerak. Xohlagan narsasini ko'ryapti bolalar hozir. Ya'ni masalan o'sha bir dahshat filmlar deb qo'yadi, nima bo'ladi bizning tilda? Ha, o'shanaqa o'shasizlar. Shunaqa o'xshatib qo'yganki, katta odam ham ko'rsa ham qo'rqib ketasan ba'zida. Indamay turib-turib, va deydi. U katta odamda ham yuragi tushadi, yosh bolani ot ustida yuragi tushadi. Shuning uchun ko'rayotgan kinolarini bir qator elidan o'tkazib qo'yishlik kerak. Xo'p, bu yosh bola qo'rqayotgan bo'lsa, unga nisbatan qilish kerak bo'lmagan ayrim ishlar. Endi bola qo'rqayotgan bo'lsa, nima ishlarni ota-ona qilishligi kerak? Birinchidan, uni so'zlariga diqqat bilan quloq tutishlik kerak. Aytmoqchi bo'lgan gapi bordir. Ehtimol uni qo'rqitayotgan narsa haqida so'ramoqchidir sizdan bir narsani. Yo'q, siz vaqtingiz yo'q. Mana bu jur'atsizlik degan darsimizda aytdik-a. O'tirib gaplashinglar bolalaringlar bilan. Xuddi katta odam bilan gaplashgandek. Vaqtingizni hech bo'lmasa 2 marta ajratinglar haftasiga. Ehtimol so'rasizdan bir narsani. Javobini olsa ehtimol qo'rqmay qolar. Demak, birinchisi uni so'zlariga diqqat bilan quloq solishlik kerak. Ikkinchidan, hozir aytib o'tdik, sog'lom aqidani uni qalbiga joylashlik kerak. Chunki koinotda hech bir narsa Allohning izni ixtiyorisiz bo'lmasligini tushuntirish kerak. Taqdirda senga yetishi yozilgan narsa adashmaydi. Va taqdirda senga yetishligi yozilmagan narsa ham adashmaydi. Allohni aytgani bo'ladi degan e'tiqodni bolani qalbiga joylashlik kerak. Undan keyingisi, uni yolg'iz emasligini unga uqtirishlik kerak. Uni ota-onasi yaxshi ko'rishligi, aka-ukalar yaxshi ko'rishligi, unga bir yordam kerak bo'lsa, yolg'iz emasligini unga uqtirishlik kerak. Hamda u qo'rqayotgan narsani haqiqatini bayon qilib berish kerak. Ibratli hodisalarni, ibratli qissalarni gapirib berishlik kerak. Mana shu boy aytdik, chiniqtirishdi. Qo'sh tirnoq ichida chiniqtirishdi hojati yo'q. Qo'rqayotgan narsasiga turtib bo'lmaydi bolani. To' nima ekanligini tushunib olmagan uchunga turtib bo'lmaydi. Nima qilishlik kerak? Qorong'idan qo'rqayaptimi? Mana o'tgan safar ham aytganman. O'sha qo'rqayotgan qorong'iga birla chiqing. Uyni burchagimi yoki qaysi tomon, tom ustimi, podvalmi, bilmas qo'rqayaptim qorong'idan. Ota sifatida qo'lidan ushlab, olib tushing, o'tiring shu yerda. Jim o'tiringlar. Ko'rsin hech narsa yo'qligini. U o'ylagan, vahima qilgan har xil ajinalar, jinlar yo'qligini ko'rsin. Xotirjamlikni shu yerda his qilsin. Ine qo'rqmaydigan bo'ladi. Tushuntira oladimmi? Mana vazifa. Xususan qorong'udan qo'rqadi bolalar. Jiyammidi, o'g'ilmidi, qizmidi, yetarli olib tushib bilib o'tiring. Chunki qo'rqayotgan narsa, uni qo'rqitayotgan sabablar yo'q bo'lsa, qo'rquv ham o'z-o'zidan ko'tarilib chiqib ketadi. Birodarlar, siz bilan bizning eng katta g'amimiz farzandlarning tarbiyasi bo'lishlik kerak. Chunki aytdik, ko'zingiz yumilishi bilan siz uchun qadrli bo'lgan hamma narsa to'xtaydi. Pulingiz ham qoladi, mansabingiz ham, obro'yingiz ham, uyingiz ham hamma yo'q qoladi. Faqatgina siz bilan tushib ketadigan narsa solih amalingiz bo'ladi. Va shu solih amalni davom qilib turadigan farzandingizni sizga jo'natadigan guvohi qoladi. Farzandlarini Allohdan qo'rqadigan namozxon, ro'zador, ilm ma'rifatli ekanligini ko'rib dunyodan ko'z yumayotgan ota xotirjam ketadi. Bu boylikni pul bilan o'lchab bo'lmaydi. Alloh taolo aytadi: "Astag'firullah,
وَالَّذ۪ينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا حَبْلَنَا مِنْ اَزْوَاجِنَا وَذُرِّيَّاتِنَا قُرَّةَ اَعْيُنٍ وَجَعَلْنَا لِلْمُتَّق۪ينَ اِمَامًا. Ular, Parvardigor, özün bizlerge cüftü halallarımızdan ve zürriyatlarımızdan şad-ı hurramlikini hediye etkin ve bizlerini takvadarlarge peşi vakıldın. Buradalar, zürriyatları sizi közlü kuvançı buluşuk için mehnet kılıçlık gerek. Beparva taşap koysayız, hiç kaçan közlü kuvançı gelenmeyin. O bulan birge buluşumuz gerek. Gablaşeylik, küzeteylik, örgeteylik, saval vereylik, savalge cevap vereylik, bahs kılaylik, şüntüreylik. Şunda siz bilen biz haklıken salih zürriyat buluşudan ümit kısa bulan. Akulu kavli hada ve astagfirullah aleyhi ve lakum. Assalamu aleyküm ve rahmet. Assalamu aleyküm, bizden kadarlı yurttaşlarımız. Aliyatken yılların gezi bundan tezgirde olursun. Uzim İngiliz Servis sizge uzayın hizmetlerini tanıdığım etedir. Eğer siz Rusya devletiyle kreşte kanaydır tabi, deportaki zafiyet oluyen musayınız, kimge teşitirişini bilmeyi ikkilendi görüp müsüz? Bemalol Uzim İngiliz Servis'e, yani bizge murojaat qilishingiz mümkün. Biz sizge bunu çıralı tarzda tekşire veremiz. Başından birgelikte deportaki zafiyetinizin kaçan kim tomonidan qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi, qaysi stadiya bo'yicha qo'yilganligi, eng asosiy kerakli joyi e'tibor qilamiz. Qachon ochilish kuni oyi yili albatta kelib chiqadi. Ya'ni biz boshqalarga o'xshab chalar tulpay yarim yil preverka qilib bermaymiz. Bizni hammasi kiblotlangan tarzda kelib chiqadi. Başından birgelikte sizga deportaki zafiyetingiz ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Va hozirgi kunda ko'plab yurtdoshlarimizni qiynayotgan savol registratsiya bazada chiqmay qolyapti. Va buni ham biz bazada bor yoki yo'qligini tekshirib beramiz albatta. Bizda hammasi halol va ishonchli. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Ishlaringizga rivoj.